Iltimos, videoni tomosha qilishdan oldin Avtomashina kanaliga obuna bo'lishni unutmang va qo'ng'iroq belgisini yoqing. Chunki bu kanalda siz avtomobil yangiliklari, narxlar va biznes uchun foydali texnikalar haqida eng so'nggi ma'lumotlarni olasiz. Avtomashina kanali avtomobil ishqibozlari va tadbirkorlar uchun ishonchli manba bo'lib, har bir video real ma'lumot va amaliy tahlil asosida tayyorlanadi. Bugungi videomizda yangi 2026 Chevrolet Labo modeli haqida batafsil gaplashamiz. Uning narxi, texnik imkoniyatlari va ayniqsa kichik hamda o'rta biznes uchun qanchalik qulay ekanini ko'rib chiqamiz. Chevrolet Labo uzoq yillardan beri bozorda ishonchli va tejamkor yuk mashinasi sifatida tanilgan va 2026 yilgi yangi avlod modeli bu an'anani yanada kuchaytiradi. Dizayn jihatidan Labo ixcham, lekin mustahkam ko'rinishga ega bo'lib, to shahar ko'chalari va bozor hududlarida bemalol harakatlanish uchun moslashtirilgan. Old qismi zamonaviylashtirilgan, faralar yanada yorqin va energiya tejamkor bo'lib, kechki va tonggi yetkazib berishlarda xavfsizlikni oshiradi. Salon qismi sodda, lekin qulay bo'lib, haydovchi uchun barcha asosiy boshqaruv elementlari oson yetib boriladigan joyga joylashtirilgan. O'rindiqlar uzoq vaqt haydashda charchoqni kamaytirish uchun yaxshilangan materiallardan tayyorlangan. 2026 Chevrolet Labo dvigateli yoqilg'i tejamkorligi bilan ajralib turadi. Bu esa kunlik yuk tashish bilan shug'ullanadigan biznes egalari uchun katta afzallik hisoblanadi. Kam yoqilg'i sarfi umumiy xarajatlarni kamaytiradi va foydani oshirishga yordam beradi. Dvigatel quvvati kichik yuk mashinasi uchun yetarli bo'lib, turli xil yuklarni bemalol tashish imkonini beradi. Yuk platformasi mustahkam metall konstruksiyadan tayyorlangan bo'lib, og'ir yuklarga ham bardosh bera oladi. Bu model meva-sabzavot savdosi, qurilish materiallari, do'konlar uchun mahsulot yetkazib berish va boshqa ko'plab sohalar uchun juda qulay. Texnik xizmat ko'rsatish xarajatlari ham past bo'lib, ehtiyot qismlari. Chevrolet Laboni ishonchli hamkor deb biladi, chunki u uzoq masofalarda ham barqaror ishlashini isbotlagan. 2026 yilgi yangilangan versiya esa avvalgi tajribani zamonaviy yechimlar bilan boyitib, biznes uchun yanada samarali vositaga aylangan. Ushbu avtomobilni tanlash orqali siz nafaqat transport muammosini hal qilasiz, balki kundalik xarajatlarni nazorat ostiga olasiz. Yoqilg'i tejamkorligi, past xizmat narxi va mustahkam tuzilma uzoq muddatli foyda keltiradi. Shahar ichidagi yetkazib berish, kichik ishlab chiqarish yoki savdo faoliyati uchun Chevrolet Labo o'zini to'liq oqlaydi. Shu sababli ko'plab tadbirkorlar uni amaliy va ishonchli investitsiya deb hisoblaydi. Bugungi kunda bunday avtomobilga bo'lgan talab yuqori bo'lib, u turli sohalarda muvaffaqiyatli qo'llanilmoqda. Agar siz ham biznesingizni rivojlantirishni istasangiz, bu model siz uchun to'g'ri qaror bo'lishi mumkin. Tanlovingizda omad tilaymiz va kelgusida avtomobil olamidagi yangiliklarni biz bilan birga kuzatib boring. Sizning qo'llab-quvvatlashingiz biz uchun juda muhim va katta motivatsiya beradi. Har doim rahmat. Do'stlar.